Davlatimiz rahbari tomonidan tibbiyot sohasidagi islohotlarni yangi bosqichga ko'tarishga qaratilgan 3ta muhim hujjat imzolandi. Birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari faoliyatiga mutlaqo yangi mexanizmlarni joriy qilish va sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlar samaradorligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon. Tibbiy profilaktika ishlari samaradorligini yanada oshirish orqali jamoat salomatligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror hamda sog'liqni saqlash tizimini tashkil etishning yangi modeli va davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlarini Sirdaryo viloyatiga joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda belgilangan vazifalar va manzilli dasturlar hozirgi sharhimizdan o'rin olgan. Har bir davlatning mavjudligini bildiradigan va asosini tashkil etadigan birdan-bir manba bu xalqdir. Xalq salomatligi esa davlatning asosiy boyligi hisoblanadi. Mamlakatimizda boshlangan jadal islohotlar davrida xalq salomatligini muhofaza qilish, millat genofondini asrash umuman siyosatning asosiy yo'nalishlaridan biri etib belgilandi. Va bu yo'lda dadil qadamlar tashlanmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari faoliyatiga mutlaqo yangi mexanizmlarni joriy qilish va sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlar samaradorligini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonini hech shubhasiz tibbiyot sohasidagi islohotlarni yangi bosqichini ta'minlab beruvchi hujjat deb atash mumkin. Farmon aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatishning sifati, samaradorligi va ommabopligini oshirish, tibbiyot xodimlarining jamiyatdagi o'rni va maqomini kuchaytirish, sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan islohotlar samaradorligini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish maqsadida qabul qilindi. Farmonning asosiy mazmun mohiyati shundan iboratki, bunga ko'ra birinchi navbatda tibbiyotni birlamchi bo'g'inini tubdan takomillashtirish, uni rivojlantirish, oilaviy shifokorlarimizning demak funksiya va vazifalari boshqacha formatda bugun tashkil etilishi va shu bilan birga mana shu aholiga tibbiyotni birlamchi bo'g'inni yaqinlashtirish farmonda o'z aksini topgan. Farmonga muvofiq aholining salomatlik ko'rsatkichlari tayanch, past xavf guruhi, o'rta xavf guruhi, yuqori xavf guruhlari asosida tavsiflanib, davolash va sog'lomlashtirish choralari ko'riladi. Shuningdek, ananaviy profilaktik ko'riklar o'rniga hududning o'ziga xos xususiyatlari va aholining qaysi guruhga mansubligidan kelib chiqib, muayyan kasalliklar bo'yicha muntazam tibbiy skrining tekshiruvlari o'tkaziladi. Mana shu tekshiruvlar amalga oshirilishi birinchidan o'sha oilaviy shifokorni vaqtini tejas, undan tashqari o'sha maqsad bilan yo'naltirilgan bo'lgandan keyin aholi orasida o'sha kasalliklarni erta aniqlashda imkoniyati paydo bo'ladi. Mana shularni hammasini inobatga olgan holda bugungi kunda mana bu farmonda ko'rsatilgan barcha yengilliklar bu umumiy amaliyot shifokori, ya'ni oila shifokoriga juda katta foyda bo'ladi va uni ishini samaradorligini oshishga yordam ko'rsatadi. Farmon asosida umumiy amaliyot shifokori mutaxassisi oilaviy shifokor, qishloq vrachlik punkti oilaviy shifokor punkti, qishloq va shahar oilaviy poliklinikasi esa oilaviy poliklinika etib qayta nomlanmoqda. Oila shifokori bo'lgandan keyin unga 4ta yordamchi qo'shilyapti. 4ta yordamchi qo'shilganda bu tibbiyot brigadasi oilaga kirganda oilada butun oila a'zolarini salomatligini, fiziologik holatlarini xabar olishni va ular to'g'risida bor bo'lgan ma'lumotlar bazasini yaratishda imkoniyati paydo bo'ladi. Endilikda oilaviy shifokor tomonidan bevosita tuman, shahar ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalari va viloyat shifoxonalari xizmatidan bepul foydalanish uchun yo'llanma hamda dori vositalari va tibbiy buyumlarga imtiyozli retseptlar yozib beriladi. Oilaviy shifokorga yordam beradigan terapiya, pediatriya, akusherlik, patronaj bo'yicha o'rta tibbiyot xodimlaridan iborat bo'lgan tibbiyot brigadalari tashkil qilinadi. Ular maxsus kompyuter planshetlari, mobil tibbiyot diagnostika uskunalari, jumladan tarozi, pulsoksimetr, tonometr, mobil EKG bilan ta'minlanadi. Ularning asosiy vazifalariga profilaktika ishlarini olib borish, aholi orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, to'g'ri ovqatlanish, muqobil ovqatlanish va oila a'zolaridan bolalarda, kattalarda, homiladorlarda ovqatlanish buzilishidan kelib chiqadigan kasalliklarni profilaktika qilishni tatbiq qilish belgilab berildi. Shu bilan birga sog'lom turmush tarzini yana bir elementi, ya'ni kam harakatlik bilan kurashish borasida jismoniy faollikni oshirish, sport bilan shug'ullanish kabi
ustuvor yo'nalishlar ham belgilab berildi. 2021-yil 1-yanvardan boshlab oilaviy shifokor va boshqa tibbiyot xodimlari faoliyati yangi reyting tizimi bo'yicha baholanib, har chorakda yuqori natijaga erishgan xodimlar bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobaridan 30 barobarigacha miqdorida bir martalik pul mukofoti bilan rag'batlantiriladi. Mamlakatimiz olis cho'l hududlarida borib faoliyat yuritadigan va oxirgi 3 yil stajiga ega bo'lgan va 3 yillik shartnoma asosida faoliyat yuritishni boshlaydigan shifokorlarimiz uchun qator imtiyozlar yaratib berilganligi farmondan demak joy topgan. Bunga ko'ra demak faoliyatni boshlaydigan shifokorlarimiz uchun demak bir martalik 30 million so'mlik rag'batlantirish imtiyozlari, shuningdek xizmat uylari va imtiyozli kreditlar birinchi navbatda shifokorlarimiz uchun ajratilishi umuman xalqimizga sifatli tibbiy xizmatni joriy qilish uchun barcha shart-sharoitlar farmonda demak aniq belgilab berilgan. Kuch birlikda. Endilikda profilaktika inspektorlari ham mahallalarda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda oilaviy shifokorlarga ko'maklashadi va mahallalardagi aholining salomatlik ko'rsatkichlariga qarab har 6 oyda mahalliy budjet mablag'lari va boshqa manbalar hisobidan rag'batlantiriladi. Farmonga muvofiq Qarshi va Guliston davlat universitetlarida, shuningdek Jizzax va Navoiy davlat pedagogika institutlarida tibbiyot fakultetlari tashkil qilinadi. Shuningdek, viloyat tibbiyot muassasalari, oilaviy shifokor punktlari va oilaviy poliklinikalarda oliy tibbiy ta'lim tashkilotlarining klinik bazalari tashkil qilinadi va ularning bitiruvchi kurs talabalari o'quv amaliyotini o'taydi. Respublika tibbiyot markazlari, ta'lim muassasalarining filiallari hamda o'sha yerda joylashgan viloyat ko'p tarmoqli kasalxonalar, shahar kasalxonalari, oilaviy poliklinikalar, demak, bu yerda klinik baza hisoblanib, u yerda talabalarimiz o'quv amaliyotlarini o'tkazishadi. 47 ta Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlari va 28 ta tibbiyot kollejida oilaviy shifokorlar yordamchilarini tayyorlash tizimi joriy qilinadi. Bu bizga nima beradi? Bu klinik bazalar bo'lib biriktirilganda, ya'ni tibbiyot kadrlarini tayyorlash jarayonida bu kadrlar shu oilaviy vrachlik punktlarida, qishloq oilaviy poliklinikalarida va oilaviy poliklinikalarida o'z malakaviy amaliyotlarini o'tab turib, tibbiy ko'nikmalarni rivojlantirib va to'g'rima-to'g'ri faoliyatlari, amaliy faoliyatlariga tayyorgarliklari va o'zining malakalari oshib borishga imkon yaratadi. Farmon asosida oilaviy shifokor punktlari va oilaviy poliklinikalarga ishga qabul qilinayotgan shifokorlar uchun ipoteka kreditlarining ajratilishi, tibbiyot xodimlarini xizmat majburiyati bilan bog'liq bo'lmagan ishlarga jalb qilish uchun javobgarlik yuklanayotgani, mulkchilik shaklidan qat'iy nazar ish beruvchining o'z xodimlarining tibbiy tekshiruvdan o'tishlari uchun shaxsan mas'ul etib belgilanishi ham farmonning muhim jihatlaridandir. Farmonga ko'ra 2021-2025 yillarda palliativ tibbiy xizmatni rivojlantirish konsepsiyasi va uni amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Palliativ yordam esa tibbiyotning nisbatan yangi sohasi bo'lib, undan maqsad og'ir davolanib bo'lmaydigan bemorlar va ularning oilasi hayotini maksimal darajada yaxshilashdir. Achchiq bo'lsa-da ochiq gap. So'nggi 2 yilda tizimdagi 581 nafar xodim turli jinoyatlarga qo'l urgan. Shulardan 114 nafari korrupsion holatlardir. Yana bir ma'lumot, ijtimoiy fikr markazi o'tkazgan so'rovlarda ishtirok etganlarning 43% sog'liqni saqlash tizimida korrupsiya keng tarqalgan degan fikrni bildiryapti. Farmonda ayni shunday noxush holatlarni oldini olish maqsadida sog'liqni saqlash tizimida korrupsiyasiz soha loyihasini amalga oshirish bo'yicha qat'iy vazifalar belgilab berilgan. Ushbu vazifalarni to'la-qonli amalga oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti shu kunning o'zida tibbiy profilaktika ishlari samaradorligini yanada oshirish orqali jamoat salomatligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga ham imzo chekdi. Hujjatda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalariga asosan tibbiy profilaktikaning asosiy yo'nalishlari dastlabki, birlamchi va ikkilamchi profilaktika turlari belgilanmoqda. Qarorga ko'ra, 2021 yil 1-yanvardan boshlab 40 va undan yuqori yoshdagi fuqarolarda yurak qon tomir xavfini aniqlash bo'yicha tizimli ravishda skrining tekshiruvlari o'tkaziladi. Qarorning asosiy yangiliklaridan yana biri mahallalarda maktabgacha ta'lim tashkilotlari, umumta'lim maktablari va oliy hamda o'rta maxsus ta'lim muassasalarida sog'lom turmush tarzini shakllantirishga ko'maklashuvchi volontyorlar jamiyatlari tashkil qilinadi.
Xorij mamlakatlarida ko'pdan buyon qo'llanib kelinayotgan tibbiy sug'urta tizimi o'zining bir qator afzalliklariga ega. Shu bois bizda ham bu tizimga o'tish bo'yicha tayyorgarlik olib borildi. Endi uni amaliyotga joriy etish vaqti keldi. Jarayonning tashkiliy huquqiy jihatlarini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti sog'liqni saqlash tizimini tashkil etishning yangi modeli va davlat tibbiy sug'urtasi mexanizmlarini Sirdaryo viloyatida joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni ham imzoladi. Был проведен анализ каждого медицинского учреждения в Сырдарьинской области. Sirdaryoda dastlabki sinov tajribasini o'tkazish maqsadida viloyatning har bir tibbiyot muassasasi tahlil qilindi. Ma'lumotlar olinib, muammolar o'rganildi. Sog'liqni saqlash tizimining og'riqli nuqtalari aniqlandi. Shu vaqtga qadar nimalar ish berdi-yu va qay bir yo'nalish oqsab qolganiga e'tibor qaratdik va shular asosida xalqaro ekspertlarning ko'magi bilan O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimida rivojlanishi talab etiladigan yo'nalishlar aniqlandi. E'tibor bering, bugungi kunda sizda kafolatlangan xizmat paketi ham mavjud emas, kafolatlangan dori vositalar paketi ham mavjud emas. Ba'zi bir xizmatlar bepul, ba'zi bir xizmatlar pulli, lekin buni siz qaysi biri pulli pulli emasligini bilmaysiz. Shaffoflik mavjud emas. Tibbiy sug'urta orqali avvalambor biz kafolatlangan tibbiy xizmatlar paketi va kafolatlangan dori vositalar paketini yaratamiz. Tibbiy sug'urtaning afzalliklari bu hozirgi kunda davlat muassasalari va xususiy muassasalar orasidagi raqobatni rivojlantirish hisoblanadi. Qarorga muvofiq 2020 yil 1 dekabrdan davlat tibbiy sug'urtasi jamg'armasi tashkil etiladi. Jamg'arma tibbiy xaridlarni amalga oshiruvchi organ sifatida belgilanadi. Shifoxonalar amaldagi smeta asosida moliyalashtirish tizimidan shartnomaga muvofiq bajarilgan ish va ko'rsatilgan xizmat uchun haq to'lash tizimiga o'tkaziladi. Bu yerda yana ikkita terminni aniqlab olish kerak. Avvallari biz majburiy tibbiy sug'urta degan tushuncha bilan yurgandik, lekin hozirgi kunda davlat tibbiy sug'urtasi tushunchasini yo'lga qo'ydik. Majburiy tibbiy sug'urtada albatta u yerda to'lov bo'lish kerak. Lekin bizda hozirgi kunda bu tizim yo'lga qo'yilmayapti. Bizda davlat tibbiy sug'urtasi yo'lga qo'yilyapti. Bunda hozirgi kundagi moliyalashtirish shunday qoladi. Lekin moliyalashtirish usuli, ya'ni o'sha mablag'ni muassasaga yetib borish jarayoni o'zgaradi. Masalan, ba'zi bir aholimiz bugungi kunda ishsiz bo'lishi mumkin. Ular agar pul to'lamayotgan bo'lsa, ularga birdan butun tibbiy xizmatlar pulli bo'ladi degani emas. Ular o'sha qanday hozirgi kunda bepul xizmat olayotgan bo'lsa, shu tariqa bepul xizmat olishda davom etishadi. WHO is honored to walk alongside the Ministry of Health and the whole government of Uzbekistan today as O'zbekiston tibbiy xizmatlar bilan aholini yanada kengroq qamrab olish yo'lida juda muhim qadamni tashlamoqda. Va bu jarayonda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti hukumat bilan yonma-yon ekanligi bizni xursand etadi. Bu islohotlar orqali aholi birlamchi zaruriy tibbiy xizmatlarni bepul olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu orada qabul qilingan yangi qarorda umumiy soliqlar hisobiga moliyalashtiriladigan davlat tibbiy sug'urta jamg'armasi tashkil etilmoqdaki, bu jamg'arma hukumat nomidan aholi tibbiy xizmatlarining strategik xaridoriga aylanadi. E'tiborlisi, qaror asosida tajriba sinov loyihasi doirasida har bir tibbiyot muassasasi darajasida davlat tomonidan kafolatlangan bepul tibbiy xizmatlar va dori vositalari paketi ishlab chiqiladi hamda birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari va shifoxonalarda O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, O'zbekiston Respublikasida doimiy yashovchi chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga taqdim etiladi. Biz so'z yuritgan uchta muhim hujjatning har biri tibbiyot tizimida yillar davomida yig'ilib qolgan muammolarni bartaraf etib, sog'liqni saqlash tizimini aholiga tom ma'noda yaqin, uning salomatligi va sog'lom turmush tarziga bevosita mas'ul organga aylantirishga xizmat qiladi.